Zo'r belok yeyapman. Keyin sport bitlarini, proteinlarini ham ichaman. U o'sha hammasidan, lekin vastaraniya cho'zilib ketyapti, okay? Full body qotuni, men shungami deb o'yladim. Full body qanchadan beri qilyapsiz? Full body bir oy podrad qildim-da. Yo'q, full bodyni uncha ko'p qilib bo'lmaydi. Aka qarang. Full body qilyapsiz. Haftada necha marta trenirovka qilasiz? 3 marta. 3 marta. Qo'l, oyoq qachondir dam olib turish kerak-ku baribir. Bir kunda vasстановление bo'lmaydi ular baribir. Qanaqa belok yeganingizdan qat'iy nazar. Moshni yedim-da. Qarang, haftada 3 marta oyoq, 3 marta qo'l, 3 marta yelka qilayotgan ekansiz. Bu professional urovenda ham, ximiya qilgan odamda ham unaqa vasdan. Aka splitga ko'chirish kerak, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Ya o'sha biz kelayotgan haftadan ko'chishimiz kerak edi, lekin o'sha men o'zimni sezdim. 3 kunlab ham vastaraniyaga o'xshamaydi. Yo'qmasam faqat bir xil oqsil yemayman, tovuq go'shti yeyman, mol go'shti, kechqurun tvorog, 2 mahalliy zaryad protein, tuxum, ya'ni hamma pitaniyalarni to'g'ri qilmanda o'xshamayapti. Nima ekan deb tushunmayapman, to'g'risi. Men maslahatim 3 oyda, 4 oyda bir hafta full body qilinglar yetadi. Chista shokovoy anaqa berish uchun, badanni qotib qolgan bo'lsa, o'rganib qolgan bo'lsa, splitga uyg'otib olish uchun. Bir oylab ko'p aka, juda ko'p. Split yaxshi.